Başlayımız. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kadirli mihmanlar, aziz ustazlar, kadirli aka-uka opa-singillarimiz. Siz o bizge ushbu fırsatlarını bergen Allah Ta'ala'ga hamdü sanalar bolsun. Habibimiz, Cenabımız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge durudu salavatlar bolsun. Siz bilen biz yine bir xursandçilik maksadı da bu yerge cemulcan bolduk. Faziletli Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretlerinin yine bir kitabları neşirden çıktı ve bunu tadimatı maksadı da bugün siz biz bilen inşallah ustazlar karşısındamız. Bu da halası kitabın namına ait edigen bulsak, tadimatı bol edigen uç bu kitap zekat, sadakalar, nazırlar ve keffaretler diye namlanadı ve uç bu kitap ham halkımızga, ümmetge hayırlı, mübarek bolsun diyemiz. İlk söz nöbetini uşbu demek teşkilat desek boladı. Hilal Neşir, Neşriyat Matbaası rahbari. Şeyh Hazretleri namıdaki Masjid İmam Hatibi İsmailcan damlamızı beramız. Merhamet ilk sözünü ustazga tapşıramız. Hem mizban sıfatı da hem bugünkü uşbu kitabını naşıra sıfatı da bizlerge malumatlarını beradılar inşallah. Merhamet ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem aziz ustazlar, yöre gelgen, kadem basıp gelgen mihmallarımız, akıvki opa singillerimiz, Allah-u Teala basken kademlerinizge ecru hasenat yazsın. Bana bugün yine Hilal Neşir Matbaa Neşriyatı majlislar zalida ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini meroslarini o'rganib xalqimizga taqdim qilish borasidagi bir munosabat, bir xayrli majlisda jamlanib turibmiz. U ham bo'lsa yuqorida aytib o'tilgandek ustozimiz o'zlarini shogirdlariga dars qilib birgalikda o'qigan kitoblarini tarjima qilib kitob holiga keltirilganini taqdimotini qilib turibmiz. Hammamizga ma'lum, ustozimiz hayotlari davomida dinimizni, shariatimizni, ta'limotlarini siz bilan biz musulmonlarga, shogirdlarga, musulmon xalqimizga yetkazish uchun hayotlarini baxshida qildilar, sarfladilar. Bu yo'lda katta mehnatlarni qilib o'tdilar. Hammamizga ma'lum, bu sermahsul va barakali ilmiy faoliyatlari o'zining ichiga ko'plab yo'nalishlarni jam qilgan. Shu yo'nalishlardan biri ilmiy anjumanlar bo'lsa, yana bir tarafi internet orqali musulmonlarimizga ana shu ma'lumotlarni yetkazish, masjidlardagi suhbatlar, radio orqali bo'lgan suhbatlar va shunga o'xshagan ko'p amr ma'ruf nahi munkarni o'zining ichiga olgan majlislar, xususan xalqimizni har xil munosabatlar bilan qiladigan ma'rakalarda ham ustozimiz ana shu faoliyatlarni olib borganlar. Bu faoliyatlarni ichida, ya'ni ustozimizni yo'nalishlari ko'p bo'lgan, eng muhimlardan biri ustozimiz bilan nashriyot qildilar. Nashriyotni jamoasini tarbiyaladilar. Islomuz portalini qildilar, uni jamoasini o'zlari rahbar bo'lib tarbiyaladilar. Shu bilan birgalikda ustozimiz o'zlaridan keyin ana shu xizmatlarni davom ettiradigan shogirdlarni ham tayinladilar. Bu shogirdlar xos davrada, xos darslarda tarbiya topdilar. Bu ham bo'lsa, ana bizning uyimizda ustozimiz hafta davomida yurtimizni ko'zga ko'ringan imom xatiblari, madrasa mudarrislari va boshqa mana shu talabi ilmlarni o'zining ichiga jam qilgan guruhlarda xos darslarni yo'lga qo'ydilar. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba kunlari haftani 4 kunida yo peshin namozidan keyin, yo asr namozidan keyin, ba'zi bir holatlarda shom namozidan keyin mana shu darslar bizni uyimizda davom etgan. Albatta, bu yerda ana shu dinimizni, shariatimizni asosi bo'lgan ilmlar ma'lum bir kitoblardan,
maslahat bilan tanlangan, bugungi kunda manfaatli hisoblangan kitoblar asosida shu ahli ilmlarimiz, madrasa mudarrislari, imom xatiblarimizdan tashkil topgan guruhlarda o'qib o'rganilgan. Kitob asos bo'lgan, albatta, kitob o'qib ana shu o'zimizni taqlidiy uslubda bir kishi har kishi navbat bilan kitobdan mutolaa qilib, ustozimiz uni tarjimasini qilib, sharhini qilib, muhokama qilinadigan masalalar bo'lsa, o'rtaga muhokamaga tashab, ana shunday darslar olib borilgan. Kitobni mazmuni bilan birgalikda ana shu yerda ustozlarimizda tarjima, shu bilan birgalikda masalalarni ko'rib chiqish, muhokama qilish, hukm olish borasidagi malakalar ham shakllangan. Albatta, u yerda yig'ilgan ustozlar o'zlari, ya'ni kitob o'qib bemalol ilmlarni oshiradigan darajadagi ustozlar bo'lishgan. Ya'ni faqat kitobdagi ma'lumotni olish emas, uslub ham o'rgatilgan. Bu davrlarda nufuzli islom tashkilotlarini majlislarda, ustozimiz ishtirok etgan majlislardagi masalalar ham muhokama qilingan. Ustozimiz safardan qaytganlardan keyin ana shu 4 ta majmuada safar taassurotlari, majlisda muhokama qilingan masalalar, undan chiqqan natijalar haqida ma'lumot berardilar, o'rtoqlashardilar. Bizni xalqimiz uchun bugungi kunda dolzarb bo'lgan mavzular bo'ladigan bo'lsa, ana shu davradagi imom xatiblarimiz orqali buni xalqqa yetkazishga bir tavsiya ham qilar edilar. Undan tashqari bu joyda xalqaro ahvol, global muammolar va shu bilan birgalikda butun dunyo va musulmonlarning ustiga kelib turgan tahdidlarni ham masalalari muhokama qilinardi. Undan tashqari o'zimizni yurtimizdagi musulmonlarning orasida muammo bo'lib turgan yo yechimini talab qilingan masalalar ham ko'rib chiqilardi. Albatta, ulamolarimizning hammalarini ilmlari alhamdulillah yetarli, lekin bugungi kunda jamoat bo'lib qilingan bahslar, jamoat qilib kelingan natijalar albatta bir kishinikidan ko'ra ustunroq bo'ladi. Undan tashqari ko'pchilikda baraka bor. Bu natijalar xalqimizga ham manzur bo'lib, manfaatli bo'lishligidan umidvorlik ko'proq bo'ladi. Ana shunday holatda ustozimiz bir avlodni tarbiyaladilar. O'zlaridan keyin mana shu ishlarni davom ettiradigan musulmonlarning ichida xizmatni bardavom bo'lishligi sababchi bo'ladigan ustozlarni tarbiya qilib voyaga yetkazdilar desak xato qilmagan bo'lamiz. Shu bilan birgalikda bu yerda nafaqat Toshkent balki boshqa viloyatdan ham keladigan ustozlarimiz bor edi. Shu bilan shu orqali, ya'ni o'zimizni yurtimiz, respublikamizni barcha hududlardagi muammolardan ham ustozimiz xabardor bo'lib turardilar. Bundan tashqari ana o'sha o'zimizdagi taqlidiy uslub, asllar osha davom etib kelgan, shakllangan ustoz shogird uslubida darslarni amaliy o'laroq yo'lga qo'ydilar. Albatta, bu darslarning eng muhim natijalaridan biri ana shu darsda birga bo'lgan, sherik bo'lgan, shogird bo'lgan insonlarni hammasini manhaji, ya'ni ilm o'rganishdagi, shariatni talqinidagi, musulmonlarning xizmatidagi manhajlari hammasi ilmiy asosda birlashdi. Bu yerda hammamizga ma'lum bo'lgan ilmlardan tafsir, hadis, fiqh, usulul fiqh, aqoid, tasavvuf kabi fanlarga doir darslar uyushtirilgan edi. Undan tashqari uzoq muddat mana mustabid davr tuzumida davr zamonida xalqimizning orasida xususan ahli ilmlarning orasida yoddan ko'tarilgan sharoitdan sharoit taqozosi bilan yo'qolib ketgan holat, ya'ni ijoza ma'nosi. Har bir ilmda hammamizga ma'lum, bizgacha yetib kelgan ilmlar ustozdan shogirdga o'tib silsila asosida yetib kelgan. Mana shu ilmlar ijoza berish amaliyotini ham o'zini ichiga olgan. Mana shu ijoza berish amaliyotini ustozimiz yurtimizda yana tiklanishiga mana shu darslar orqali bir muvaffaqiyatga erishdilar.
Xususan tafsir, hadis ilimleri bo'yicha muayyan natijaga erishgan shogirdlariga ana shu ijozalarni berib, mana bu unutilgan an'anani tiklab berdilar. Endi bu yerda bu darslar ko'pida haqida gapiramiz desak juda gap ko'p. Umumiy ma'lumotlarni berib ketyapman. Albatta bu darsdagi ustozimizga shogird bo'lgan domlalarimizni hammalarini o'zlarini fikrlari, o'zlarini taassurotlari, xotiralari bor. Bu xotiralar inshaalloh Alloh nasib qilsa, duo qilib tursanglar, hazratimizni xotiralariga bag'ishlangan majlislar o'tkazish rejalashtirilgan. Ana shu darslarga xos ustozlarimizni, shu darsda ishtirok etgan ustozimizni shogirdlarini ishtiroklarida bir go'zal inshaalloh xotira kechalari bo'ladi degan umidlarimiz bor. Shuning uchun bu yerda unaqa juda batafsil gapirishni hojati yo'q, chunki kelasi majlislarda inshaalloh shu majlisni ishtirokchilarini o'zlaridan bevosita bu xotiralarni, bu majlislar haqidagi taassurotlarni inshaalloh o'zlaringiz eshitasizlar, bahramand bo'lasizlar degan umiddamiz. Asosiy gaplar, aytiladigan gaplar shu masalalar edi. Yana bir nuqtasi, hammamizga ma'lum, Sovet ittifoqidan keyin, ittifoq ya'ni mustaqillikka erishganimizdan keyin ko'pchilik yurtdoshlarimiz chet elga dorul fununlarga o'qishga chiqib ketdi. Mana Azhar Sharifda o'qiganlarning soni juda ko'p. Shunga o'xshagan boshqa yurtlarda, Saudiya Arabistonida, Suriyada, boshqa joylarda ta'lim olib kelgan bir qancha ahli ilmlarimiz bor edi. O'sha paytdagi holat shunaqa ediki, tashqaridan kelgan odamni bu yerga moslashib ketishligi, tashqarini ya'ni chet elni shahodati bilan bu yerda bir ishga joylashligida o'ziga yarasha muammolar bor edi. Ustozimizni shakllantirgan shu darslari ana shu ahli ilmlarimizni jamlashga va o'zimizni O'zbekistondagi holatga moslashishlariga, chet elda 4 yil, 5 yil o'qib kelgan odam yurtiga kelib moslashguncha bir muddat o'tadi. Ba'zi bir holatlarda moslasha olmasdan o'sha odamlar yana o'qigan joyiga qaytib ketish holatlari juda ko'p edi. Ustozimizni shu darslari mana shu ahli ilmlarimizni vatanga xizmat qilishga, musulmonlarimizga xizmat qilishga, o'zlarini olgan ilmlarini din shariat xizmatida qo'llashga sharoit yaratdi. Ulardan bittasi mana Oltin silsila loyihasi, hammamizga ma'lum, 15-16 kishidan tashkil topgan guruh, asosan chet elda ta'lim olgan ahli ilmlarimizdan tashkil topgan, shu hadisga, arab tiliga, islom ilmlariga mutaxassis bo'lgan kishilarni jamladilar ustozimiz. O'qigan, bilgan ilmlarini ana shu loyiha orqali xizmatga yo'naltirishdi. Alhamdulillah, ustozimiz mana bu ya'ni mana bu yo'nalishda ham muvaffaqiyatga Allohning tavfiqi bilan erishdilar. Ahli ilmlarimizni vatanga kelib ishlab ketishlariga, jamiyatga qo'shib musulmonlarga manfaat yetkazishlariga mana shu ishlar sababchi bo'ldi desak xato qilmagan bo'lamiz. Endi qisqacha ba'zi bir ana shu o'qilgan kitoblarni nomlarini eslatib o'tsak inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi degan fikrimiz bor. Tafsir ilmi bo'yicha Imom Nasafiyni Tafsiru Nasafiy kitoblari, bu kitob juda mashhur kitoblardan hisoblanadi. Ko'plab dorul fununlarda o'qitiladi. Mana kecha bir chet eldan bir mehmonimiz bordilar, u kishi ham aytdilar, mana Tafsir Nasafiyni 8 yildan beri o'qitar ekanlar. Juda maqtab, yaxshi fikrlar aytdilar. Bizda ham ma'hadda ham o'qitiladi, ustozimiz ham o'qitganlar. Hattoki undan ijoza berganlar degan ma'lumotlarni aytdim, juda xursand bo'lib ketdilar. Manor fi ulumul Qur'on Shayx Muhammad Ali Hasan Ulumul Qur'on Shayx Mannoq Qattan bu in Qur'on ilmlariga, tafsirga bog'liq kitoblar. Hadis ilmi bo'yicha Imom Muslimni Sahih Muslimlari, Imom Buxoriyni Sahih Buxoriylari o'qitilib, to'liq o'qitilib, o'sha darsda ishtirok etganlarga ustozimiz ijoza ham berganlar, sanadli holatda bu ish mana alhamdulillah keyingi avlodga yetkazildi. Asarul Hadis Sharif fi ixtilofi a'immatul fuqaha Shayx Muhammad Avvoma hazratlarini kitoblari ana shu davrada o'qilgan. Mustalahul Hadis Shayx Mahmud Tahhonniki
Ondan tashqari aqoid ilmida aqoidi nasafiyani sharhi, aqoidi tahoviyani sharhi o'qilgan. Fiqh ilmlari bo'yicha usulul fiqh Shayx Muhammad Wahb Zuhayliniki, Qawaidul Fiqhiya Shayx Ahmad Zarqoniki. Keyin bugun mana taqdimot bo'layotgan kitobimiz ham fiqh ilmlari bo'yicha hisoblanadi. Kuvaytni Baytuz Zakot zakat, ya'ni zakat uyi deb nomlangan bir tashkiloti tarafidan qilingan kitob hisoblanadi. Mana hozir taqdimotida ishtirok etib turibmiz. Qawaid al-fiqhiyya Shayx Ali Nadaviyniki, Faroiz Muhammad Ali Sobuni rahmatullohi alayhiniki, Ashbah va Nazoir Ibn Nujaym rahmatullohi alayhiniki kitoblari, zamonaviy moliyaviy muomalalar Muhammad Taqiy Usmoni hafizahulloh hazratlariniki, Fiqh muomalat moliya Rafiq al-Misri ustozniki, muomalat moliya al-Mu'asira Wahb Zuhayliyni kitoblari. Shu bilan birga tasavvuf ruhiy tarbiya ilmi bo'yicha ham bir qancha kitoblar o'qib bitirilgan Hikamul Atoiya kitoblari kitobi Ibn Atoulloh Sakandariyni rahmatullohi alayhini kitoblari mana shu darslarda o'qib bitirilgan. Qawaid at-tasavvuf Shayx Ahmad Zarruq, Haqoiq an-tasavvuf kitobi Shayx Abdul Qodir Isoni kitoblari mana shu darslarda ustozlarimiz davrlarida o'qib tarjima qilib sharhlangan. Undan tashqari zamonamizni katta ulamolaridan Shayx Yusuf Qaradoviyni Shariatul Islom Solihatun li-tatbiqi fi kulli zaman va makan degan kitoblari, ya'ni Islom shariati har zaman va makonda tatbiq qilishga salohiyatlidir degan Fiqhul Avlaviyot, yana shu Shayx Yusuf Qaradoviyni kitoblari ham mana shu davralarda o'qilgan. Endi bevosita bugun taqdimoti bo'layotgan kitobga qaytadigan bo'lsak, bu kitobni mana shu Kuvaytdagi tashkilot ulamolari tarafidan tuzilgan zakotga, sadaqa va zakotga aloqador tashkilot bo'lganligi uchun ular mana shu kitobni jamlashgan, unda ahkomlarni jamlab taqdim qilishgan. Albatta bu yerda bir guruh ulamolarni ishlarini, mehnatlarini samarasi hisoblanadi. Kitob yuqorida aytib o'tilgandek zakot, sadaqalar, nazr va kafforatlarning hukmi va fatvolari deb nomlanadi. Bu kitob batafsil tarjima qilib sharhlangan. Kitobda bugungi kunda mana shu mavzularga taalluqli bo'lgan qiziqarli bo'lgan savollar, hammamizni qiziqtirib turadigan, ko'p beriladigan savollarni muolajasi qilingan. Ilmiy asosda yoritib berilgan fatvolar o'sha hay'atlar tomonidan chiqarilgan fatvolar asosida bu yerda taqdim qilingan. Ana shu dars jarayonida ustozimiz darsni kitobni o'qilgandan keyin tarjima qilib sharhlab berganlar. Bu audio tasmaga tushirilgan dars jarayonida, keyin uni qog'ozga ko'chirib, qog'ozga ko'chirilgandan keyin ustozimiz o'zlariga taqdim qilib, u kishi yana bir ko'rib tahrir qiladigan, qo'shimcha qiladigan joylarini, qo'shimchalarini qilganlardan keyin oyat hadislarni arabiy matnlari qo'yilgandan keyin kitob mana bugungi kunda sizlar bilan bizning e'tiborimizga havola qilinyapti. Endi bu kitobni mazmuni haqida hozir ustoz Muhammad Ayub domla so'zlab beradilar. Men bir muqaddima qildim. Inshaalloh hazratimizni mana shu darsda o'qitgan yana bir qancha kitoblari bor. Nashrga tayyorlanyapti, ruxsat olish jarayonida. Inshaalloh duo qilib tursanglar, yaqin kunlarda ularni ham taqdimotini birgalikda o'tkazamiz. Alloh taolo bu majlisimizni xayrli majlislardan, o'zini roziligi uchun bo'ladigan majlislardan bo'lishligini nasib qilsin. Ustozimizni qilib ketgan, mana yozib ketgan, tarjima qilib ketgan va tarbiya qilib ketgan shogirdlarini qiladigan yaxshi amallardan, solih amallardan hosil bo'lgan savoblardan Alloh taolo ustozimizni oxiratgacha nasibador qilsin. Bu ishlarni sadaqa-i joriya bo'lib oxiratda
o kişinin namayı amallarına yazılışlığını nasip kılsın. Biz kalgan, o kişinin ortlardan kalgan farzantlarına, şagirdlarına, o kişinin işlerini münasip davamçıları bölüşlüğümüzde Allah-u Teala özü yardımcı olsun. Bir yerge kadem basıp gelgen aka ukalarımız, opa singillerimizge yine bir bar hoş gelipsiz kademlerinizge hasanat deyimiz. Allah-u Teala hammamızını dünyayı ahiret saadetine müşerref kılsın. İtibarlarınız için rahmet. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ustaz teşekkür, selamet olayım. Hazır ustazın sözlerini eşitip oturup, nefakat bu auditoriyada otururken belki bizden canlı tarzda kuzatıyorken insanlarını hayal edeyen bir fikir otururken olsa gerek. Şeyh Hazretlerini işte derslere hakkında kitaplarda, ustazlarımızın bazı sözleri de eşitip kalıp havasımız gelip oturardı. Kendi bulgenekken, kendi ders bulgenekken, nime tasarruatlar bulgenekken deken hayal bulardı. Kendi şunlarını bilsek deken fikir bulan otururken edik. Hoş haberini ustazın uzara aytib qoldilar. Endi Hazretinin xos shogirdlari, xos davralarida bo'lgan mana shu darslarni xotira suhbatlarida aytib beradi dedilar. Bundan men hozir to'g'risi xursand bo'lib o'tirdik. Endi xudo xolasa o'zlaridan eshitamiz. Kitobni o'qiganda o'zingizni holatingiz bilan o'qiysiz, lekin aynan shu davrada o'tirib ta'sirlangan, ilm olgan insonlarning og'zidan, bayonidan eshitish endi bu boshqacha bo'ladi. Allah-u Teala şu kullarına muvaffak kılsın. Hıda kalası ustazlarının sohbetlerini intiklik bilen kütüb duramız. Şimdi nabatını yukarıda etilgen edeyim. Bu kitabını mazmun muhakiyet hakkında ve tafsirli sözler verişleri için Özbekistan Müslümanları İdarası bo'lib müdiri Zikir Ahl'dan Suren Hayata azası ustazımız Muhammed Ayub Domla Hamidov'a beramız. Merhamet ustaz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده وصلوات الله وسلامه على أشرف خلقه سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى cheksiz hisobsiz Allohning ilmini adadichalik adaddagi hamd va sanolarimiz bo'lsin. Habibimiz, sayyidimiz ko'zimizning nuri bo'lgan zot Muhammad alayhissalomga Alloh taoloning hadsiz hisobsiz salot va salomlari bo'lishligini Allohdan so'raymiz. U zotga ergashgan sahobalar, tobiinlar, to qiyomatgacha ularga ehson ila ergashgan barcha ahli iymon, ahli islomga ham Allohning rahmatlari bo'lishini o'zidan so'rab duo qilib qolamiz. Azizlar, bugun juda bir muhim, juda ham bir ajoyib taqdimot desa bo'ladi. Men uchun juda ham muhim, chunki bu hozir taqdimoti bo'layotgan kitobni o'qilish jarayoni, boshidan oxirigacha darsda ishtirok etgan bir talibi ilm sifatida eng asosiy nuqtasi kitobni tanlashda, kitobni o'qish uchun tanlashda ham Hazrat bilan birga maslahatlarida ishtirok etish baxtiga, sharafiga erishgan bir kishi sifatida men uchun juda ham ahamiyatli. 2010 yillar edi. Yoz oylari edi, menimcha. Hazrat bir safar bilan Kuvaytga safarga borib keldilar. İsmoil domla gapirib o'tdilar Hazratning odatlarini,
chet el safarlaridan juda ko'p narsalar olib kelardilar bizga. Butun dunyodagi mu'min musulmonlarning holati, ulamolarning bu boradagi tushunchalari, bir musulmon shaxsni bu voqealarni oldida o'zini tutishi, umuman bizni dunyo bilan bog'lab turadigan yagona ko'prik Hazratimiz rahimahulloh edilar. Juda ko'p, juda ham ko'p ma'lumotlarni faqat Hazratdan olardik. Boshqa oladigan imkonimiz yo'q edi. Ulamolarni tanimaymiz, tanisam ham ular bilan bog'lanish imkoniyatimiz yo'q. Ana shu safarlardan birida Kuvaytdan Hazrat keldilar. Odatda bizni dars kunlarimizdan biri seshanba kun dars bo'lardi. Bir kitobni oxirlab qoluvdik. Fiqhul Avlaviyat degan Shayx Qardoviyni kitoblari edi. O'sha Fiqhul Avlaviyat kitob oxiriga yaqinlashib qolgan. Keyingi kitob tanlashga Hazrat bizga, o'zimizga Hazratning odatlari shu edi. Domla bufalar endi nima o'qiymiz derdilar. O'zi aslida Hazrat bizdan so'rab o'tiradigan hojatdagi kishi emas edilar. Lekin Hazratning odatlari, axloqlari, odoblari endi bundan keyin qaysi kitobni o'qiymiz deb bizga o'zimizga tashlardilar. Ba'zida yoshlik qilib ichimizdan ba'zi bir kishilarimiz Hazratga maslahat bermoqchi bo'lardi, yoshlik qilardi, uni to'g'ri tushunardik, keyin qo'ldan tortib qo'yardik biz. Hoy, o'zingni tiy. Bizga nima o'qitishni Hazrat juda yaxshi biladilar. Faqat Hazratning odoblari shu edi. Domla bovalar bundan keyin nima o'qiymiz derdilar. Jumladan bu Fiqhul Avlaviyat tugaganda ham xuddi shu savolni berdilar. Tugamagan, hali yana bitta yo ikkita dars bor, yo uchta dars bor. Bu kitob tugab qoldi, undan keyin nima o'qiymiz dedilar. Ichimizda bir kishi, men u kishining ismini aytmayman, darrov donolik qilib bir kitobni otini aytdi. U mendan keyinda o'tiruvdi, bitta odam bor edi oramda. Orqadagi odamni orqasidan qo'limni unga uzatib, ko'ylagidan tortdim. U hayrat bilan menga qaradi. Xuddi tinchlikmi deganday qilib menga qaradi. Lekin tushunmadi nimaga tortganimni, yana gapini davom ettiraverdi. Shu o'tdi, o'sha kunga darsda ishtirok qilgan Fozilxon bor edilar. Bu yerda borlardan hozir. O'sha kun o'tdi. Keyin Hazrat odatda darsdan keyin ichimizdan kimnidir qoling derdilar, nimadir xos gap bo'lsa. O'sha kuni mani nasibam ekan qoling deydigan kunlari. Qoldim, bir boshqa masalalar bor ekan, umumiy gaplarni Hazrat bilan alohida gaplashdik. Keyin o'zlari o'sha Kuvayt safaridan mana shu kitobni arabchasi bor, oq bo'ladi, u sal kattaroq, kengroq, bunaqa kenglikda olib kelgan ekanlar, ichkaridan 2 dona olib chiqdilar. Demak, yo 2 ta yo 3 ta ko'proq olib kelgan bo'lsalar kerak, ikkitasini ko'tarib chiqdilar. Domla mashuni bittasini menga berdilar. Shuni dedilar, sizga dedilar, shuni bir ko'ringchi, shuni o'qisak bo'larmikin dedilar. Mandan so'rashlari Hazratni men kimman u Hazrat mendan so'rardilar aslida. Lekin umumiy odoblari shunchalik ediki, biror bir ishni o'zlari kesib qo'ymasdilar. Bizni muhokamamizga tashlab, shu kitobni o'qisak bo'ladimi, yo'qmi deb bizni oldimizdan o'tib o'qitardilar. Hech kim Hazratga mulohaza bildirmasdi, munosabat bildirmasdi. Ya qo'ying bu kitobni o'qimaymiz deya olmasdik. U bizni haddimiz emas edi. Lekin shunday bo'lsa ham odatlari menga berib, shuni bir qarab o'yda ko'rib kelingchi, ma'qul deyilsa o'qiymiz dedilar. Bo'ldi, bu qaror, shu gap bo'ldi, yetadi. Uni men ko'rib kelsam ham o'qiymiz, ko'rmasam ham o'qiymiz. Menga yoqsa ham o'qiymiz, yoqmasa ham o'qiymiz. Endi meni men boshqalarni buni muhokama qilishga qo'ymayman endi. Bo'ldi, gap tugadi. Lekin berdilar kitob. O'yga olib bordim. Bir chekadan varaqlab chiqdim. Mundarijasini ko'rib chiqdim birinchi. Mundarijasini ko'rib chiqqanimda bu yerda Muzaffar o'tiribdi, Husniddinov Muzaffar. Zakot to'g'risida juda ko'p u kishi bilan bir 3-4 yildan beri yaxshi maslahatlar qilib turibmiz. Bir zakotim degan dastur ham qilingan. Hali bu 2010 yildagi gapni gapiryapman men. Biz 2019 yilda Muzaffar bilan gaplashib, muhokama qilib, zo'r yangi masala topdik degan gaplarimizni 2010 yilda bu kitobni ichida ulamolar qaror qilib, qarorni natijasi qilib kirgizib qo'ygan ma'lumotlar ekan.
Biz uchun juda ham qadrli va yangilik. Hazrat keyingi dars kitobini yana ko'tarib keldim. Ko'tarib kelib Hazrat Xudo xolasa shu kitobni boshlaydik dediz, shu boshlaymiz endi dedim. Domla avvalo sizlar nima deysizlar dedilar. Yana boshqalarga. Men endi haligi 3-chi o'rtog'imizni tashqariga chiqib unga tushuntirganman. Hazrat taklif bildirmaguncha siz taklif aytmang. O'zlari aytsalar, keyin undan keyin bir nima bo'ladi? Noto'g'ri bo'ladi. Shu yerda bir narsa olgan narsamiz Hazrat rahmatullohi alayhini juda ko'p, juda ham ko'p odob, axloq, uslub o'rganganmiz. Shu usullardan bittasi Hazratda istibdad yo'q edi. Ya'ni meni gapim bo'ladi, meni gapimdan boshqa gapni hammasi bir chekkada turadi degan munosabat yo'q edi. O'kishini gaplari bo'lishi aniq, biz qilamiz, boshimiz ustida edi Hazratning gaplari, lekin shunday bo'lsa ham bir og'iz bizni oldimizga qo'yib muhokama qilardilar. Jumladan mana hozir kitoblar o'qilgani haqida gapirdilar. Odatda o'sha halqalarga bitta yangi talaba qo'shilmoqchi bo'lardi. Qamariddin u halqalar qanaqa bo'lgan ekan, biz darslarni nima qildik deyaptilar-ku. Halqaga yangi bir talabani qo'shmoqchi bo'lsak, kimdir uni taqdim qiladi. Men masalan aytamanki, shu falonchini ham shu darsga qo'shib olsak deb iltimos qilib olib kirsam, Hazrat bo'pti demasdilar. Juda bir qiziq odatlari bor edi, odoblari bor edi bunda. Xo'p demasdilar. Bo'lmasam qabul qilish, qabul qilmaslik Hazratning shaxsiy haqlari edi. Chunki darsning egasi u zot edilar. Lekin shunday bo'lsa ham mayli bir derdilar-da keyin o'sha halqani domlalari yig'ilib o'tursak, ularga falonchi domlani bu domla taqdim qildilar, nima deysizlar derdilar. Boshqalarga ham. Boshqalarning hammasi Hazrat xob desalar, xob deydi, lekin ularni oldiga bu masalani qo'yib, keyin undan keyin uni yo safimizga qo'shardik yoki qo'shmasdik. Qo'shmagan holatimiz ham bo'lgan. Buni ham aytib qo'yish kerak. Biror kishini birov taqdim qilsa, keyin u odam haqida ba'zi bir ma'lumotlardan keyin masala tugatilar edi. Yo'q, hozircha u kishini qo'shmay turar ekanmiz. Bu darsga yo u layoqati yetmaydi, yoki kuchi yetmaydi, yoki munosib emas degan ma'noda qo'shilmagan holatlari ham bo'lgan. Lekin qo'shilmagan holatlari bo'lgan bo'lmaganligidan qat'i nazar shu odamning qo'shilishi haqida halqadan Hazrat maslahat so'rardilar. Men bu kitobni tarixi haqida gapirganda, bu hozir qo'shimcha ma'lumotlar bo'lib ketdi. Haqiqatda mana shu kitobni birinchi kelishi tarixi shunday edi. Hozir men biroz bitta voqeani ikkilanganim uchun kirishdan oldin Fozilxon domladan so'rab oldim. Ani voqea esingizda bormi desam, ha esladim dedilar. O'zim uchun ta'kidlab oldim o'sha voqeani. Sizlarga gapirib berib bo'ldim uni. Endi bu Baytuz Zakot deb atalgan Kuvaytdagi bir katta muassasa, juda ham katta muassasa. 1984 yil tashkil qilingan. Va hozirgacha 84 yildan bugungacha millionlab musulmonlarga zakot yetkazish yo'li bilan moliyaviy xizmatini davom etib turgan juda ham katta bir tashkilot. Bu tashkilot endi pul tarqatuvchi tashkilot bo'libgina qolmasdan ilmiy muassasaga ham aylanishga ulgurgan. Oldin boshida ko'zlangan maqsad bir xayriya jamg'armasiga o'xshagan odamlarning zakotini yig'adi, muhtojlarga olib borib beradi, vositachi tashkilot sifatida omiluz zakat sifatida tashkil etilgan. Yillar o'tib, hozirgi davrga kelib, bir ilmiy akademiya darajasidagi muassasaga aylangan. Ana shu Baytuz Zakot Hazrat borganlarida Baytuz Zakotni bir kichkina majlisida qatnashib, majlisida ishtirok qilganlarini ham aytib beruvdilar. O'sha majlisda ishtirok qilganlarga Baytuz Zakotni qarorlar va fatvolar to'plamini hammani qo'liga bittadan, ikkitadan, uchtadan bergan. Hazrat o'zlari bilan odatda nimani qanaqa konferensiya matniga qatnashsalar, u yerdagi materiallarni o'zlari bilan olib kelardilar. Keyin olib kelib, keyin bizni
qo'limizga tushib, birgalikda o'qib, kitob shakliga kelib, mana hozir qo'lingizda ko'rib turgan kitob holatiga kelgani o'sha muassasaning ilmiy faoliyatining natijasi. Juda katta xizmat. Ya'ni shu xizmat ma'nosida bunaqa butun dunyoda ko'zga ko'ringan faqih ulamolarini bir joyda yig'ib, ularni yilda bir marta, ikki marta, uch martagacha ilmiy amaliy anjumanga jamlab, qo'llariga musulmonlarning bugungi kundagi zakotga, umuman moliyaviy masalalarga taalluqli muammolarni qo'liga berib, uni muolajasi bilan keyin ularni qatnashishini ta'minlab, kitob shaklida qarorname chiqarishlik bu juda katta, juda ham qiyin ish. Og'ir ish. Ayniqsa bu 20-asrni oxirgi 10 yilliklarida ancha murakkab narsa bo'lgan. Lekin Alloh taolo u muassasani shu ishni qilishlikni tavfiqini ularga berganligidan hozirgacha bu bittasi, bunga o'xshagan agar yuzlab bo'lmasa o'nlab turli qarorlar, kitoblar, fatvolar, jamlanmalar, majmualar, mavsualar chiqargan ular. Demak, bir narsani bu yerda aytib o'tmoqchi edim. Boshda biror bir moliyaviy masalada odamlarga bir yaxshilik qilamiz, yordam beramiz deb boshlangandan keyin ham uni ichida bir ilmiy muassasaga aylantirish imkoni bo'lishligi bir katta dalil bo'ladi. Kitob shu e'tibordan qiymatli. Har bitta fatvosiga, har bitta ichidagi qaroriga o'nlab o'sha o'zini davridagi ko'zga ko'ringan faqih ulamolarining ijtihodi, harakati, mehnati, g'ayrati va bu boradagi ilmiy tadqiqoti, bahslari natijasida erishilgan. Shu e'tibordan juda ham qo'limizdagi kitob ahamiyatli va qiymatli. Bu birinchi tarafdan, ikkinchisi kitobni boshladik. Endi men haligi hikoyamni tugatib qo'yaman. Kitobni boshladik. Kitobni boshladik. Kitobni ichida tabiiyki bizni an'anaviy o'zimizni zehnimizda shakllangan fiqhdan farq qiladigan nuqtalari chiqa boshladi. Kitobni tarkibini ham aytib beraman, lekin ungacha bir kitobga taalluqli bir muhim masalada bu. Ya'ni biz o'zimiz zakotdan, kafforatdan, nazrdan yoki shunga o'xshagan moliyaviy jazo yoki ibodatlardan. Ya'ni bu yerdagi narsalar moliyaviy jazolari ham bor, moliyaviy ibodatlar ham bor. Kafforat jazo. Nazr ham qaysidir ma'noda ibodat bo'lishi bilan birgalikda bir kishining og'zidan chiqqan so'zi uchun jazo. Yoki bo'lmasam fidya yoki diyaga o'xshagan narsalar ham hammasi o'zi har biri alohida masala. Endi biz o'zimiz yillar davomida ustozlardan o'qiganimiz ba'zi bir masalalar bilan bu kitoblardagi ba'zi bir masalalarda bizning ko'zimizda farqlar ko'rina boshlandi. O'qib ketyapmiz. Men bir misol sifatida aytaman. Bu yerda aytiladiki, hozir ichida ham ochib qarab qo'ydim, xato qilib qo'ymaslik uchun. Bu yerda aytiladiki, bir odam kambag'al, haqiqatan muhtoj. O'ta muhtoj. Lekin u muhtoj bir yilgacha ham o'zini o'nglab olish imkoniyati yo'q. Osmondan tap etib o'yiga bir parcha tilla tushish kerak, keyin u tuzaladi ahvoli. Zohiran bandamiz-ku, zohiriga qarab baho beramiz. Zohiran bandalik ko'zi bilan qarasangiz, u odamda 1 yil, 1 yarim yil, 2 yil ichida ahvoli o'nglanish uchun alomat dalil yo'q. Shu odamga bir nisob emas, 10 nisob miqdoricha ham zakot bersa bo'ladi degan gap bor ichida. Ko'pgina bersa, 1 yilga yetadigan miqdordagi mablag'ni bersa bo'ladi degan fatvo o'tdi. Birinchi meni yuzim o'zgargan bo'lsa kerakdi darsda. Hazratning yonlarida o'tirardim men. Birdan haliga darsni o'qidik-ku, o'qib bo'lganimdan keyin arabchasini yo men o'qidim, yo yonimdagi odam o'qidi. Hazrat tarjima qildilar u. Ha, domla avvalo qiziq tuyuldan sizlarga dedilar. Bir shu holat bu, yani bu juda ham ko'p shunaqa masalalardan bittasini hikoyasini aytib beryapman sizlarga. Bu zamonaviy fiqhiy masalalarni ham o'z ichiga olgan, kambag'alni boy qilish masalasi
kambag'alni hojatini ketkizish masalasini bular birinchi o'ringa qo'ygan. O'zimizning muxtasarul viqoyada ham shunga o'xshagan ma'no bor. Zakotni belgilashda hazrati aytgan gaplari, zakotni belgilashda yo kumushdan yo tilladan belgilanadi. Buni hamma biladi. Kumushdan bir nisobi bor, tilladan bir nisobi bor. 600 gramga yaqin, 595 gram va undan ko'proq bo'lgan kumushi bor odam ham boy, 86 gram yoki undan ko'proq tillasi bor kishi ham boy. Miqdor shu ikkita narsa bilan o'lchanadi. Qadimda naqdayin degan ikkita metalni o'lchov birligi sifatida ishlatilgan tilla va kumush. Shu ikkalasini tanlashda muxtasarul viqoyada qaysi biridan tanlanadi deganda anfa'u lil faqir degan matn bor. Aynan shu matn bor. Faqirlar uchun, muhtoju kambag'allar uchun eng foydalisi qaysi biri bo'lsa o'shani tanlanadi deyilgan. O'zi asli bizda ham bor-u, faqat biz bunaqa nisobni bir nisobdan ko'proq berishlikni cheklab qo'yganimiz bor kitoblarimizda, u ham bor deganlar. Bu ikki masalani o'rganib ulamolar bir faqir haqiqatda muhtoj bo'lib haligi yerga qapishib qolgan bo'lsa, ana o'shanga bersa bo'ladi deb qaror qilishgan bu masalada. Deb gapni hali bizni nima hayratimizni shu bilan ketkizdilar. Bunga o'xshagan holatlar juda ham ko'p. Ana endi kitobni o'qib tugatib tayyor bo'lgandan keyin hozir ichiga kirishdan oldin ba'zi bir shunga taalluqli masalani aytib o'tish, keyin oxirida aytmoqchi emasman buni. Tugatdik kitobni. Juda qiziq o'tdi. Har safar yangi narsa olamiz. Butunlay biz zehnimizda o'zimizni hayot nimamizda fikrimizga kelmagan yangi narsalarni keyingi darsda o'qiymiz. Bu bahs bo'ladi. Hazrat odatlari bahs qilishga bizni majburlardilar. Biz ham bahsga kirishib ketardik. Bahs bo'lib ketardi. Hatto men bir necha marotaba o'tgan darsimizdagi ba'zi bir joylarga o'zim o'yda o'zimizni eski kitoblardan boshqa charog'ini ham ko'tarib borganman Hazrat oldilariga. Va mana nimada Al-Muhitul Burhaniyda bunaqa deyapti. Ibn Abidin Raddul Muhtorda bunaqa dedi bu masalada. Lekin biz bunaqa deb o'qidik deb Hazratga olib borgan paytimiz ham bor edi. Kitob tugadi, tayyor bo'ldi. Endi ovozni qog'ozga tushirish jarayoni boshlandi. Ismoil domla aytib berdilar, kitob qayerdan kelib chiqadi degan savol bo'ladi. Bu kitobni biz Hazrat bilan birga o'qiganmiz. Kitobni arabcha matnini ichimizdan bir kishi o'qiydi, Hazrat uni birma-bir tarjima qiladilar. Tarjima o'sha ovoz yozadigan uskunada yoziladi. Keyin ovoz yozadigan uskunadan uni Hazrat bu yerda bir chiroyli ibora qo'llabdilar, men shuni aytib qo'yishim kerak. Aytmasam bo'lmaydi. Juda ham bir go'zal narsa aytibdilar. Mana shu urinishlarimiz davomida mazkur kitobning og'zaki tarjimasi e'tibor qilasizlar hozir. Un yozar asbob. Men birinchi marta eshitishim. Hazratni muqaddimalarda o'zlari yozganlar qo'llari bilan. 2012 yil 10 iyun kuni yozganlar. Un yozar asbob. Diktofon. Un yozar asbob yordamida yozib borildi. Keyinroq tarjima bilgi sayyorga. Kompyuter. Bilgini ma'lumotni o'zida jamlaydigan, saqlaydiganga yoki hisoblaydigan, bilgini, ma'lumotni o'zida jamlaydigan. Hazrat rahmatullohi alayh qarangda bir shunaqa so'zlarni ishlatardilar, bilgi sayyorga kiritildi. Shu jarayonda ham men bor edim, ya'ni ko'chirishda, uni ovozdan xatga ko'chirishda, keyin xatga ko'chirilgandan keyin uni kitobga solishtirib chiqish jarayonida ham ishtirok qilgan edim. So'ngra tarjimon yozuvlarni kitobga solishtirib, oyat va hadislarning arabcha matni va ilmiy tarjimalarini qo'yib chiqdi. Undagi ma'lumotlarni har taraflama tadqiq qilib, kitobni nashrga tayyorladi. Buni hazratni o'zlari qilganlar, keyingi hozir aytgan narsalarni. Bizni qilgan ishimiz o'sha kitobdan ovozdan kitobga qog'ozga tushirish,
Keyin uni hazratga taqdim qilish bo'lgan va shuni hazratga berilgan. Hazrat o'zlari bu kitobga muqaddima yozganlar. Hazrat hayotlik paytlarida kitob tayyor edi. Nashrga tayyor edi. Lekin qadari ilohiy bugun nashr bo'lib siz azizlarning qo'lingizga yetishligini iroda qilgan ekan. 10 yil bo'pti hozir shu kitobni. Mana 10 yil, 3 kun, 4 kundan keyin 10 yil bo'ladi. Hazrat muqaddima yozganlarga 10 iyun kuni 10 yil to'ladi Hazratning yozgan muqaddimalari. Ya'ni Hazrat muqaddima yozganlarida kitob tayyor bo'lgan. Muqaddima tayyor kitob uchun yozilgan. Muharrir qo'lidan ham o'tib bo'ldi o'shanda. Lekin kitob shakliga kelib aziz muxlis xalqimizning qo'liga yetishiga bugun Allohning irodasi ketgan ekan. Mana bugun sizlarning qo'lingizga yetib turibdi. Bu juda ham qiymatli kitob. Zakot bilan shug'ullangan odam, moliyaviy masalalar bilan shug'ullangan odam bu kitobning qiymatini biladi, tushunadi. Men yana bir bu yerda hozir shu zakot va moliyaviy masalalar bo'yicha yaxshi bilimdon akalarimizdan Jahongir aka ham kelgan ekanlar. Uni xush kelibsiz Jahongir aka. Shu masalani birgalikda bular bilan ham ancha yillardan beri bahslashamiz, gaplashamiz. Bu hazil akam ish emas. Men mubolag'a siz aytaman, mubolag'a emas. Bunga o'xshagan, mana shu zakot kitobiga o'xshagan kitob hozircha o'zbek tilida boshqasi bo'lmagan. Bundan keyin kimdir tayyorlasa bo'lar, lekin hozir yo'q. Bunaqasi yo'q. To'g'ri, kimgadir qaysidir qismi yoqmas. Lekin yoqmasa ham shuni qilib qo'yish masalasi. Demak, kitob nashr bo'lib bugun mana mu'min musulmonlarning qo'liga yetib keldi. O'sha kitobdagi 82-yil tashkil topgan Baytuz zakotni ilmiy muassasani mevasi, qilgan ishining mevasi va bu u yerda hay'atni a'zolarini ham keltirilgan. O'sha bu kitobni tayyorlangan paytdagi hay'atning a'zolari doktorlar bor. O'sha davrda o'zining davridagi eng oldin faqihlar bo'lgan. Hozir ba'zilarining ismlarini ko'pchilik o'qisa eshitadi, taniydi. Juda ham mashhurlar. Oddiy kitobxon ham biladigan, ko'zga ko'ringan ulamolari bo'lgan. Bular o'zlarini oldilariga juda katta vazifalarni qo'yib olishgan va vazifalar sifatida natijaga erishgan. Bizga endi Baytuz zakotni faoliyati emas, balki bu yerda bu kitobni tarkibidagi mavzular juda ham qiziq. Kitobda men aytamanki, biror bir kichkina masala ham qoldirilmagan bugungi kundagi masalalarni. Hammasini muolajaz qilingan. Masalan, kitobning 4-chi bobida tijorat boyliklari zakoti degan joy bor. Shuning ichida tijorat boyliklari, sanoat boyliklari, shirkatlar zakoti, hissalar zakoti, qimmatbaho qog'ozlar zakoti, insonlarning oladigan daromad zakoti va bunga aloqador shar'iy hayotning bir qancha fatvolarini o'z ichiga olgan. Bu yana aytaman, hozirgacha kitob shaklida xalqqa taqdim etilgan bahslar, bunaqa bahs yo'q. Mana shu nuqtadan juda ham ahamiyatli. Hattoki birov pensiya oladimi davlatdan, nafaqa puli. Nafaqani zakoti qanaqa bo'lishigacha bor. Jamg'arib boriladigan nafaqa degan nafaqa bor. Hozir menimcha ko'pchilik biladi. Siz oyligingizdan o'sha ma'lum bir hay'atga yoki joyga har oy berib boraverasiz. U yig'ib boraveradi. Siz pensiyaga chiqishingiz bilanoq, keyin o'zingiz yig'ib borganingizni o'zingizga oylik qilib har oy ma'lum miqdordan qaytarib beraveradi. Siz uchun yig'ilgan, jamg'arib borilgan pul uchun zakot beriladimi, yo'qmi? Qiziq masala. Hatto shu ham bor. Biror bir kichkina masala bu kitobdan tashqarida qolib ketmagan. Yana bir masala, payg'ambar alayhisolatu vasallamning davrlarida zakot mollari ikki turga bo'lingan. Ikki turga bo'lingan. Zohiriy zakot mollari bo'lgan, botiniy zakot mollari bo'lgan. Zohiriy zakot mollarini yig'ish, uni keyin boshqalarga tarqatishni payg'ambar alayhisolatu vasallamga Alloh taolo zimmalariga yuklagan, u kishi o'zlari qilganlar. Zohiriy mol nima degani desa, zohiriy mol eng birinchi chorva hayvonlari, dehqonchiliklar va yerdan chiqqan topilgan qonlar, bular
bog'dan chiqqan meyvalar bularning hammasi zohiriy mol bo'lgan. Zohiriy molni musulmonlarning rahbari odam qo'yib, o'yma-o'y yurib, qani nechta nimang bor, qo'ying bor deb ur zakotini olib, keyin uni qambag'alga tarqatgan. Ikkinchi tur mol payg'ambar alayhisalom davrlarida ham bo'lgan botiniy mollar bo'lgan. Botiniy mollarga nima kiradi? Tilla, kumush, pul kabi narsalarning zakoti botiniy mollar. Tijorat mollari ham shuning ichiga kiradi. Botiniy molni yig'ib, uni odamlarga yetkazishni Rasululloh alayhisolatu vasallam zimmalarida bo'lmagan. Nima bo'lgan? Uni insonning vijdoniga taalluq topadigan narsa bo'lgan. Hozirgi davrga kelib, umuman musulmon o'lkalarida, dunyoda botiniy mol masalasidan zakot beradiganlar deyarli kam qoldi. Sigiridan zakot beradigan, qo'yidan zakot beradigan choponlar oz. Yoki dehqonchiligidan zakot beradigan, ushur beradiganlar ham bermaydiganlarga nisbatan juda ham oz. Deyarli yo'q. U vodiyni uzoq bir rayonlarga borsangiz, odamlar ushur haqida, nisful ushur haqida so'ramasa boshqa joyda so'ramaydi. Nimaga desa, amal qilish kamayib ketgan. O'zi botiniy mol, uni olib odamlarga berishlikni payg'ambar alayhisalom va u kishidan keyingilarning zimmasiga yuklangan. Ammo zohiriy mol, botiniy molning zakoti bugun juda ham yuqorida. Ya'ni tilladan, kumushdan, naqd puldan va tijorat mollaridan zakot berish Allohga ham bo'lsin yurtimizda, yurtimizdagi mu'min musulmonlarning boylarida ancha yo'lga qo'yilgan. Har Ramazon yaqinlashganda boylar birovlarga zakot berayotganini eshitib, odamning eshitganingiz bilan quvnaysiz. Falonchiga uy olib beribdi, bir qambag'alni uylik qilib qo'yibdi, muhtojning hojatini ketkizibdi degan ma'nodagi narsalar o'z bayonini etgan. Bu kitobda ana shu zohiriy botiniy mollarni ta'rifini juda ham chiroyli qilib keltirilgan. Yana bir alohida e'tiborli nuqtasi kitob qo'limizdagi kitobni bu 10-chi bobda hozirgi paytdagi dolzarb bir masala bor. Ko'pchilik mana o'zimdan ham so'raydi, zikr ahlidan so'rang hay'atini eng kichik a'zosimi. Shu yerda keladigan savollarni ham ko'rib turiladi. Savollarda to'lanadigan soliqlar zakot o'rniga o'tadimi yoki yo'qmi deb savol bo'ladi. Qiziq savol, juda ham. Dariba, soliq zakot o'rniga o'tadimi yoki yo'qmi degan masala. Kitobda 10-chi bobda zakot va soliq bobi. Nomi shu. Biz to'laydigan davlatga to'laydigan soliqlarimiz masalasi tafsiloti bilan keng qilib bayon etilgan. Demak, bu ana shu taraflari bilan ham ajoyib. 12-chi bobda o'sha haligi boshida men aytib o'tdim, zakotni sarflanadigan joylari deb gapirib o'tdim. Zakotni sarflanadigan 8 ta sinfi bor, Qur'oni Karimda Alloh taolo zikr qilgan. Har bir sinfini birma-bir, birma-bir olib, uni keyin ichidagi tafsiloti ustida to'xtalgan. Olib o'qib, rostdan inson agar ozgina shu sohaga qiziqsa, rohatlanadigan, maza qiladigan darajada keng qilib bayon etilgan. Bu ham bir ajoyib uslubda bayon etilgan, g'ayrioddiy uslubda bayon qilingan. Bir hozirgi paytda juda ham qiziq bir savol bor shu hozirgi bobning ichida. Hammamizni, ko'pchiligimizni xabarimiz bor. Ba'zi bir bemorlar bor. Bosh miyasini rak bo'lgani tufayli amaliyot qilib tuzatish kerak bo'lgan. Yoki boshqa biror a'zosini qimmatroq pulga chet elga olib borib amaliyot o'tkazilish kerak bo'lgan bemorlar kunda e'loni chiqadi. Ko'pchilik ko'radi mana shuni gazetada yoki ijtimoiy tarmoqlarda yoki boshqa axborot vositalarida eshitib qolamiz. Hatto ba'zi bir kishilar o'yma-o'y yurib ham bu masalada yordam so'rab yurganlarini eshitiladi. Savol tug'iladi. Bir bemor bor. Bemor chet elga borib davolanish kerak. Davolanishi uchun bir nisobdan ko'proq pul kerak.
Bir nisab bugün 34 milyon deb agar belgilangan bo'lsa, shartli. Unga 100 milyon pul kerak yoki 200 milyon pul kerak. Savol tug'iladi. Shu odamga 100 millionni zakot qilib bersa bo'ladimi? Eng qizig'i nima bo'ladi? Bitta odam 100 million bermaydi unga. Kimdir 5 million beradi, kimdir 2 million beradi, kimdir 10 million beradi va bu yig'ilib-yig'ilib boradi, 35 million bo'lganda u odam boy bo'ladi. Qo'lida 35 million so'm puli bor odam boy hisoblanadi. Boy bo'lgandan keyin zakot olishi mumkin bo'lmaydi uni. Qoida shumi? Boy odam zakot olishga haqqi bormi, yo'qmi? Yo'q. 35 million qo'lida puli bor va 35 milliondan ko'ra ko'proq pul kerak unga. Savol tug'iladi, unga 35 milliondan keyin zakot berish kerakmi yoki yo'qmi? Unga yordam qilmoqchi odam zakot bermoqchi. Nima qilsin? Bersin, bermasin? Qiziq savolmi? Shu shar'iy hayot fatvolari degan bo'limida aynan shu mavzuni qo'lga olgan bular. Savol shundan iborat, ko'pgina shaxslar yurtidan tashqariga borib muolaja qildirib kelish maqsadida shu muolajaning xarajatlarini to'plashga yordam sifatida o'zlariga zakotdan berilishini so'rashadi. Shunday kishilarga zakotdan tushgan pullardan bersa bo'ladimi deb savol bergan. Bu yerda tafsiloti bilan 1, 2, 3, 4 deb shartlarini qo'yib turib, men ataylab javobini o'qimoqchi emasman. Chunki kitobni olib o'qib olasizlar. Juda chiroyli, keng bayon qilingan. Bitta shartini o'qib beraman bu yerda, 4 ta sharti bor, bittasini o'qib beraman. Uchinchi sharti. Bir ikkisini o'qimayapman ama. Chet elga boraman degan odamning o'z yurtida bepul davolanish imkoni yo'q bo'lish kerak. Davolaymiz deyapti-yu, ammo uning kasalini davolay olmayapti. Demak, shifo topishning imkoni yo'q. Shuning uchun chetga borishga majbur. Chetga borishga pul kerak, o'zida esa pul yo'q. Deb keyin hukmni aytgan. Qiziq, juda ham ajoyib mavzular bor. Shuning uchun men kitobni tarkibini ba'zi joylarinigina aytib beryapman xolos, hammasini aytmayapman. Yana bir 8-chi savolda aytadiki, hozirgi paytda aholisi faqir, o'ta muhtoj. Suv yetishmay turgan mintaqalar bor. Masalan, Sudan degan bu yerda. Bizni diyorimizda ham cho'l hududida yashaydigan xalqlarning ichida suvsiz qolganlari bor. Qashqadaryoni uzoq joylarida, Qoraqalpog'istonni o'sha orolning qurigan yoqalarida suv chiqarish imkoni bor, lekin suv chiqarishga kuchi yetmaydi va aholi yashaydi. Shularga zakot molidan quduq qazib suv chiqarib bersa bo'ladimi deb savol so'rayapti hay'atdan. Keyin bu Baytu zakotdagi ilmiy hay'at bunga javob beryapti. Javobi juda qiziq. Juda ham ajib. Hay'at bu qiziq bo'lgani uchun aytib beray bo'lmasam, hay'at aytadiki, o'zi aslida zakotda tamlik shart. Tamlik degani birovga o'sha zakotni molini o'zining shaxsiy haqqi qilib mulk qilib berilish kerak. Berishda shart qilib bersa zakot o'rniga o'tmaydi. Abdulloh, mana senga zakot, lekin buni faqatgina unga ishlatasan desangiz, sizni shartingiz fosit shart bo'ladi. Unga amal qilish majburiyati bo'lmaydi. Mabodo shartingizni qattiq turib talab qilsangiz, zakotingiz zakot o'rniga o'tmaydi. Nimaga desa, sizdan zakot olgan odam olgan zakotida erkin tasarruf qilish huquqi bo'lish kerak. Xohlasa yerga sepib olsin u pulingizni. Xohlasa qambag'allarga tarqatib olsin. Xohlasa olib o'chog'ida o'tin qilib yoqsin. Siz nima qilsa ham g'ing demaydigan bo'lishingiz kerak. Ana o'shanda u zakot moli tamlik degan yamliku milkan tamman deb keladi. To'liq mulkdorlik bilan egalik qilish kerak zakot oluvchi.
unga shart qilib yo biror bir narsaga bog'lab, buni qilasan, buni qilmaysan deyish mutlaqo durust emas. Uni tasarrufiga xalal beradi, ya'ni bemalol boshqarishiga xalal beradi. Shu e'tiborda o'zi aslida tamlik bo'lmasa zakot bo'lmaydi. Quduqda tamlik yo'q. Egasi yo'qdi quduqni. Falonchiniki emas. Butun qishloqniki. Butun mahallaniki. Asli qoida shu. Bu esa quduq qaziganda hosil bo'lmaydi. Bu yerda ham shu gapni aytibdi. Birovning mulkiga kirmagan bo'ladi. Bu sadaqa-i joriya yoki vaqfda bo'ladi xolos, boshqa narsada mumkin emas. Hay'at ko'rib chiqib aytadiki, eng oson yo'li deydi bu masalada. O'sha mintaqadagi faqirlardan biriga beriladi. Bir muhtojni chaqirib, qo'liga pulni berib, keyin unga iltimos qilinadi, shart qilinmaydi. Qishloqiylarcha suvga muhtoj bo'lib qopti. Mana shu pulga siz ana falon joyga sizga tekkan pulga yetadiganchalik bitta quduq qazdirsa bo'ladi. Shu quduqni qazdirib xalqqa bering deb iltimos qilinadi. U odam yo'q desa, pulni qaytib tortib olib bo'lmaydi. Bo'ldi, ketdi u. İltimos bu, shart emas. Kitob shunga o'xshagan juda ham bir ajoyib masalalarni o'z ichiga olgan. Yana bir ajoyib savol bor, 18-savoli. Hozirgi paytda ko'p takrorlanadigan savollardan biri. Marhamat qilib aytinglar-chi, zakot beruvchi shaxs zakotini o'z xizmatchilariga, qo'lida ishlaydigan ishchilariga demoqchi. Xizmatchi deganda o'sha ishchisiga. Firmani, shirkatni, korxonani egasi o'zini ishchisiga bersa bo'ladimi yoki tijorat shirkatining egasi o'z xodimlariga tarqatsa bo'ladimi deganini keng qilib bayon qilgan. Buni ham tafsiloti bilan bayon qilgan. Nazr borasida ham juda ham keng narsalar bor. Kafforatlar borasida ham har biri haqida keng bayon qilingan. Men kitob haqida juda ko'p ichidan tarkibi haqida gapirishim mumkin, chunki bu kitobni ham o'zim Hazratda o'qiganman. Undan keyin bir necha marotaba talabalarga o'qitganman. Arabchasini. Kamida 5 marta talabalar bilan birga o'qidik shu kitobni. Va har yili Ramazonda bir buni takrorlaymiz. O'tgan yili Muzaffar bilan birga takrorlaganmiz. Azon uz portalida zakotim degan ko'rsatuv o'qilganda shu kitobni asoslab olganmiz. O'shanda ham shu kitob asos bo'ldi. Demak, kitob juda ham bugungi kundagi mo'min musulmonlarni, faqat puli borlarni emas, musulmonni qidirib yurgan, yo'qotgan narsasi. Chunki musulmonlar yo kafforatga, yo nazrga, yo fidyaga, yo diyaga, yoki shunga o'xshagan bir narsaga hayotida yo'li qilib qolish ehtimoli juda ham yuqori. Shunday ekan, bu kitobni inshaalloh olib o'qilsa, o'qib amal qilinsa, ustozimiz shayx hazratlarini inshaalloh bu o'qilgandan, amal qilingandan hosil bo'lgan savoblardan ruhlariga sadaqa ijoriya sifatida foyda tegadi. Allohdan so'raymiz, Alloh foydalantirishini. So'zimni oxirida Hazrat rahmatulloh alayhini bir ajoyib gaplari bor edi. Shu gaplari bilan so'zimga yakun yasamoqchiman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi derdilar doim. Hammasi yaxshi bo'lyapti, alhamdulillah. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ustoz rahmat. Salomat bo'ling. Gapni ochig'i kitobni targ'iboti borasida shunaqangi ajoyib bir uslub qo'lladingizki, yuqorida Ismoiljon domlamiz ham o'sha kitob o'qish uslubida bo'lib o'tgan holatlarni ham bir zikr qilgandilar. Hozir endi bu targ'ibot borasida bizga ham ajoyib qo'llanma bo'ldi. Agar biror kitobni targ'ibotini qiladigan bo'lsak, bu uslubni qo'llashga harakat qilamiz inshaalloh endi. Xudo xolasa olinadigan bo'ldi. Ajoyib qiziqtirib qo'ydilar. Olgandan keyin endi o'xsham kerak, lekin shunisiga ham e'tiborli bo'lamiz. Hozir yana Masrali domlamizga so'z navbatini bermoqchi edik. Agar
Abdesiler, taqdimot haqida, kitob haqida, ustozlarimizdan hozir eshitganlarimiz haqida bazı fikirler, mulohazalar bo'lsa bizlarga ham bildirib o'tsalar, xursand bo'lardik. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Ben hazır bu yerde İsmailcan damlamız, Mahmud Ayhan damlamız sözler gibi. Özü ilave kıladiyen derse değerli komedi. Cüdeyem çırayli, cüdeyem betefsil. İnşallah köp kıymetli malumatlarını verdiler. Ama fakat bazı bir dersen isleti ötmek için halas. Hazreti Rahimahullah'ını kılgen işleri, faaliyetlerine kurganda ben bir ihtiyar zamanımızdaki inşallah tasavvuf ahlidaki bastur zaman, bastur mekan degen terminini istilahına kadar hak ekelligini ben vakilikde Hazretin hayat arkayı kurdum demek için ben halas. Yani kısa yine bir adli insanlar ölçavuda ya ki nazarda kısa bölgen bir vaxt mabeynide yudayan barakatli bir hayat geçirişi barakatli işlerine kılışını Hazreti Rahimahullah'ın hayatlarında ben vakilikde hayatta timsalını kurdum. Hazreti Rahimahullah'ını bu bugüngeçe bana vefatlardan şunca ilotik etken borsa ham, lakin şunca her daim kitabları yana devam etip çıkartkenliğini ben asasi sebebi olarak ben köpünce siz bilen bizim gözümüzü görünmeydi yani, lakin Allah'ın huzurunda kadri bölgen bir cihatini eski olmak için bu ham bosa ihlas. Hazreti Rahimahullah'ın hayatlarındaki en asasi berekenin menbeyi bu ihlas ekenliğini. Belki biz hayatlı payetlerde bunu sezgenmiz, sezmegenmiz. Lekin bugün en seziyetken dersimiz şu ki Hazreti Rahimahullah'ın her bir işleri de ihlas barakalligi. İhlasının semerası bana bugüne kadar devam etkenligi. Ve ben şu malum bir sebeplerle göre seferden, kayıtkenimizden ki yine görgen dersim Hazreti Rahimahullah'ını kabirlerine ziyaretki borgen payetimizde biz tanımıyorduk. Uzbekistan'ın türlü çekkelerden, kışlağlarından ya ki başka caylardan bir insanlarını, yaş yigitlerini gelip iki ayet tilavat Kur'an kılıp, haklarına dua kıl etkilerini gördüm. Ben ettim ki Subhanallah, yani Hazreti Rahimahullah'da zahiren karagen makam, mensab ya ki başka onların cel kıladığı narsa yok idi. Lekin bunların hammesi fakat yine şu ihlas ve insanını ihlas bilen kıyan hizmetini bir semerası deyip gördüm halas. Yani Muhammed Ayyuhun damladı yetkilleri Hazreti Rahimahullah'ını bizge yani kaldırgen keltirgen acayip faydalardan biri. Yani dünyada hamma sahada hem okuladigen kitablar cüdeyem ko. Bitti insan hamma kitabını okuyman dese umur yetmiydi. Umurumuz yetmiydi. Umurumuz sermayemiz yetmiydi. Umur sermayemiz. Hazreti Rahimahullah acayip bir iş kılgen işlerden biri. O şey köplab kitablar arası da katta katta insanın okup çıkışı umur yetmiydiğen yani kütüphane arası da Uzbek halkı için hasseten en muhumlarını, en zarurlarını, en derkar bölgelerini Hazreti Rahimahullah tanılıp, sarılıp, bizi kulaylaştırıp koydular. Ben ama şunu okusuyla, elhamdülillah, ence vaktiye kadar inşallah Uzbek halkına ihtiyacı kifaya kıladı degen manadı. Hazreti Hakkı'da köpülüp yapırış mümkün. Yani fakat biz ustazlardan keyin şunçaki bir kıskatı esle bütmek için halas. Allah Hazreti Rahimahullah'ın ruhlarını şad kılsın inşallah. Salih amellerini yani yine de devamlı kılsın. Kaliyallar yahum Allah Teala bu arada gayret, şicaat, Allah muvaffak kılsın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet ustaz, fikirler için teşekkür. Yukarıda Muhammed Ayyub damlamız, Muzaffer akamız hakkıda ve bölgen işler hakkıda biraz toxtaldılar. Eğer özleri hop deseler, Muzaffer akamız neyem sözge çakırmak için ben, o kişiyem o'sha zakot borasi olib borilayotgan ishlar yoki mana zakotim loyihasi haqida ham gapirildi. Keyin qolaversa, men o'zim shaxsan kuzatib turganim, Muzaffar aka yaqinda Bahraynda bo'lib qaytdilar. Unda ham aynan islom moliyasi bo'yicha katta bir yutuqlar, zafarlarga erishildi. Shular haqida ham agar ma'lumot bersangiz yaxshi bo'lardi. Marhamat, xush kelibsiz. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Bu minberde durup sizlere iki ağız söz yetişmem için cüdeyem hayacarlı sözlerden keyim. Sözümüz Muhammed Ayyubhan damlamızı etip ötkerleri de
Bundan bir neçe yıl aldım bu kitap bilen şoğullanıp az yine kursatı tayarladık. Şu sebeple bu kitabı ben okup çıkan ligim sebeple bu sizlere bazı narsalarını yetip otmakçımam. Bu kitap uzun bana soham kıtsat, maliye şu sebeple bu kitap şuna kenge ameli, şuna kenge hazırge, künge mas kılıp yazılgen ki onu okup zakat bu fakat yine adi bu pullarını şu kembegallege bir koyuş emez. Aslında cemiyetimize dege iktisadi, içtimai, muammalarını hal kılış ucun Allah tamamından ilahi şu nazil kılıngen en zor samarali vasıta ikenliğe şu emin buladı şu kitabı okuyan adam. Mesela dilik kitapta hazır ustozimiz ta'kidlab o'tdilar tamlik masalasi bor, ya'ni zakotni kishiga mulk qilib berish masalasi. Endi shunaqa savol beriladiki, agar baytuz zakotda ko'p zakot mablag'lari bo'lsa-yu, u zakot mablag'laridan shifoxona, ya'ni o'sha kasallar davolanishi uchun shifoxona qurish mumkinmi degan savol beriladi. Ya'ni klassik fiqhdagi javobi bu mulk qilib berilish kerak kambag'alga. Lekin bu kitobda o'sha fatvoda aytiladiki, agar kambag'allarning ehtiyoji bo'lsa shu kasalxonaga, bu zakot mablag'laridan kasalxona qursa bo'ladi, faqat sharti shuki, u yerda faqatgina zakotga loyiq haqdorlargina u yerda davolanadi. Endi boy odamlar ham davolanishi mumkin, faqat ularga pulli xizmat ko'rsatiladi, kelib tushgan pul yana o'sha haqdorlarga, zakotga haqdorlarga berib yuboriladi. Ya'ni nima demoqchiman? Bu jamiyatdagi muammolarni hal qilish. Iqtisodiy, ijtimoiy shu yuzaga kelib turgan muammolarni xuddi shunga o'xshab madrasalar yoki boshqa shu musulmonlarning nimaga ehtiyoji, kambag'allarning nimaga ehtiyoji tushib turgan bo'lsa, aynan mana mashu amaliy usullarda hal qilish yo'llari ko'rsatilgan bu kitobda. Shu sababli bu kitob O'zbekistonga hozirgi kunda aynan juda ham dolzarb kitob deb men bilaman. Sabab mana bu siyosatimizda ham oldimizda iqtisodni rivojlantirish vazirligi bo'lardi. Hozir bu vazirlik bir necha yil oldin iqtisodiy rivojlanish hamda kambag'allikni qisqartirish vazirligi deb nomlandi. Ya'ni bu davlatimizning siyosatiga ham aynan mos keladi. Ya'ni kambag'allikni kamaytirishga. Yana bir jihati hozir mana pandemiya vaqtida hisob-kitob qilingan edi, mamlakatimizda 10-12% odam kambag'allikni chegarasida, ya'ni kambag'allik holatda yashaydi degan hisob-kitob qilingan. Buni kambag'allikni yo'qotish uchun o'zi mana turli iqtisodchilar, olimlar har xil usullarni aytishadi-yu, lekin zakot takasi yo'q. Zakot bu boylardan to'g'ridan-to'g'ri kambag'allarga beriladigan narsa. Ya'ni boy odam, boy odamlar, kambag'allar, shunaqangi boylar borki, mana xalqimizda millionlab dollar boyligi bor. U odam bitta zakot berganda o'nlab, yuzlab kambag'al aholini kambag'allik darajasini birdaniga ko'taradi. Ya'ni o'sha qatlamdan o'rta hol darajaga olib chiqadigan bir vosita hisoblanadi. Bu kitobni O'zbekistonga olib kelib, ustozlarimizga dars qilib o'tgan shayx hazratlaridan Alloh rozi bo'lsin. Bu kitobdan keladigan savoblarni sadaqa-i joriya qilsin barcha ustozlarimizga. E'tiboringizlar uchun katta rahmat. Yana bir aytmoqchi bo'lgan narsam, Qamariddin hozir aytib o'tdilar. IOFI degan, ya'ni shariy standartlarni xalqaro tashkilot tomonidan qabul qilingan standartlar bor. Unda ham aynan zakot standarti bor, 35-chi standart. Ya'ni u yerda zamonaviy masalalarda korxonalar, aksiyadorlik jamiyatlari hammasi qanaqa qilib zakot to'lash kerak degan masalalar ko'tarilgan. Agar shu musulmon boy odamlar, katta korxonalarning egalari buni tushunishsa, tijorat mollaridan, o'tdi pullardan, bankdagi omonatlardan pul zakot to'lash kerakligini shu bilishsa, ya'ni jamiyatimizda bu narsa targ'ib qilinsa,
yana ham katta manfaatli yetadi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Assalomu alaykum. Muzaffar aka, sizga ham rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, aziz muxlislar, aka-uka singillarimiz, sizlarga yana bir ajoyib xush xabarimiz bor. Kitob do'konlarining soni yana bittaga ko'paydi. Bugun xudo xohlasa, Abu Sahih bozorida Hilol nashr nashriyotining yana bir do'koni faoliyatini boshlayapti. Kimni-kim agar yo'l tushadigan bo'lsa, shu do'konga ham borib o'tishlarini so'rab qolamiz. Bemalol sharoitlar yaxshi bo'ladi, xudo xohlasa. Masjid, yangi qurilgan masjidni bilamiz-a? Ha, xabarimiz bor, mana shu masjidni yonida. Namozga kirgan odam ham namozdan chiqib, agar xotirjam bo'lsa, namozdan oldinroq borib qolsa ham vaqtini o'tkazishga ajoyib bir maskan bo'ldi. Shu yerda kirib ham kitob xarid qilasiz, ham kitob o'qiysiz. Xudo xolasa ajoyib bir maskan bo'ladi. Yana tag'in bozorning ichida mana shunday ma'rifat maskani. Hammamizga muborak bo'lsin. Bugungi eshitganlarimizga amal qilishni Alloh taolo hammamizga muyassar aylasin. Ismoiljon domlamizning bitta so'zlarida bitta gap juda ham ma'qul bo'ldi. Hazrat yozib qoldirgan kitoblar, tarjima qilgan ishlari va tarbiya qilgan shogirdlaridan qilayotgan ishlardan hosil bo'ladigan savoblardan Alloh taolo shayx hazratlarini ham ajrlarini ko'paytirsin deymiz. Kelganingiz uchun rahmat, qadamlaringizga hasanat, yana yaxshi tadbirlarda ustozlar suhbatida ana shunday ko'p bo'lib o'tirishni hammamizga nasib aylasin. Tadbirimizning oxirida Qur'on tilovat qilamiz, duo qilib, shundan keyin tadbirimizga yakun yasaymiz. Nazimjon, Hoshimjon domlamiz shu yerdalar, qiroat qilib berishlarini so'raymiz. Marhamat. Hozir tugasak bo'ladi. Nima deysiz? Shuni hozir ustozlarning o'zlaridan so'rab olsak bo'ladimi? Duo qilib, mayli, rahmat. Tashakkur. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياء في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين پروردگارا bu meclisini hayırlı meclislerden bölüşlüğünü özünün tevfikini bergin bugünkü mecliste taqdimoti qilingan bu zakot haqidagi kitobni yo robbi yo rahmon xalqimizni manzur kitoblaridan ko'p o'qiladigan o'qib amal qilinadigan kitoblardan qilgin yo robbi hosil bo'lgan savoblardan avvalo ustozimiz shayximiz hazratimiz shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhini ruhi poklariga bag'ishida qildik qabrlarini nur aylagin oxiratlarini obod qilgin sadaqa-i joriyani to qiyomatgacha davomli qilgin Parvardigora, u kishidan keyingi shogirdlariga u kishi kabi xizmat qilishlikni Parvardigora barchamizga nasib aylagin. Parvardigora, bu taqdimotni aziz xalqimizga, vatanimizga o'zing muborak qilgin. Bu taqdimotning kitob, bu taqdimoti bo'lgan kitobni Parvardigora mu'min musulmonlarni, xususan zakot beruvchi mu'min musulmon muxlis qavm xalqimizni Parvardigora haqiqiy ma'nodagi bir dasturi bo'lishlikni Parvardigora o'zing nasib aylagin. Tadbirda qatnashish uchun uzoq yaqindan kelgan barcha yaqinlarini, ijtimoiy tarmoq orqali kuzatganlarini Parvardigoro ikki dunyo saodatiga erishtirgin. Ilm majlislarida ishtirok etganlarning haqqiga beriladigan savobdan barchamizni bugungi bu tadbirda ishtirok qilganlarni o'zing bahramand aylagin. Parvardigoro Payg'ambar alayhisalotu vasallamning hadislariga muvofiq bu majlis farishtalar atrofimiz o'rab olingan Allohning rahmati ustimizga yog'ilib turgan bir majlis bo'ldi. Barchamizni huzuringda gunohlari kechirilganlar qatorida bo'lishni o'zing nasib aylagin. Allohumma salli ala sayidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ajoyib soatda turibmiz. Duo qabul bo'ladi inshaalloh. Payg'ambar alayhisalotu vassalom mu'min musulmonlar bir joyga to'plansalaru ulardan ba'zilari omin desa, qolganlari duo qilsa Alloh albatta ijobat qiladi deganlar. Mashtama'a qawmun fayad'u ba'duhum va yu'minul ba'd illa istajaba Allohu lahum degan. Bugun hozir shunaqa maqomdamiz. Juda ko'p yaqinlarimiz, azizlarimiz bemorliklari bor ekan, amaliyot bo'lganlar bor. Amaliyot bo'lishga harakatlari bor. Muhammad Amin hoja akamiz, Abdul Bosit hoja akamiz. Hammamizni duogo'yimiz bo'lib turgan muhtarama hoja onamizni Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin, sihatlarini ziyoda qilsin. Shu bilan birgalikda ahli ilm ustozlardan ba'zilari ham bugun bemorlikda bo'lib turishibdi. Yahyo odamlarning ham bemorligi bor. Parvardigoro barchalarini Muhiddin domlaning ham bemorliklari bor. Barchalarini Parvardigoro xazoni g'aybingdan o'zing shifoyi komil ato aylagin. Duo qabul bo'ladigan soatda duo qilyapmiz. Yo Robbi, barchalariga o'zing shifoyi kom, shifoyi tomil, shifoyi ojil ato etgin yo Robbi. Allohumma salli ala sayidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika.